Kelinni mana shunaqa qiynalsa, ha endi kelinni kuni keyin, hech qanaqangi keyin emas, kelinni kuni. Kelinni kuni o'sha ko'z ochib shu erim ekan debdiki, o'shandan baxtli hayoti boshlanishi kerak. Endi ozgina chidasa, alohida uy qilib chiqib olsa, keyin maza qilib yashayveradi. Ayol kishi azob ko'rish uchun bu dunyoga keldi, azizlar. Shariatda qanaqa buyurilgan? Dinimiz qanaqa buyurgan? Rasululloh alayhisolatu vassalom ayollarga qanaqa munosabatda bo'lganlar? Sarvari koinot marhamat qilmadilarmi? Xoyrukum xoyrukum li ahlihi deb. Ey erkaklar, ey ummatim, sizlarning eng yaxshingiz ahli ayoliga eng yaxshi bo'lganingizdir demadilar. Ummatda eng yaxshisi bo'laman desangiz, ahli ayolingizga eng yaxshi bo'ling.